Ron. Mhm. Yaxshi. Demak, darsimizni boshlay boramiz. O'tgan dars mana takrorlab o'tsak, o'tgan darsimizda demak wireframe'larni tayyorlashni ko'rib o'tgandik. Ana bu misollarni ham ko'rib, o'zi nimaligi haqida gapirib o'tgandik. Demak, bu saytimizning skeleti deb nomlasak ham bo'ladi, oddiyroq qilib aytganda. Elementlarning joylashuvi, pozitsiyalash va shular kirar edi. Bu yerda rasmlar, ranglar va qo'shimcha elementlarga ko'p e'tibor bermasdan ko'proq elementlarimiz joylashuviga, ketma-ketligiga va shunga o'xshagan nimalarga ko'proq e'tibor berishimiz kerak ekan. Shu haqida gap ketgandi, demak. Nima uchun kerakligi, demak, afzallik, kamchiliklarni ko'rib o'tgandik. Keyin qoidalarimiz bor edi, umumiy qoidalar, ya'ni masalan, loyihaning boshida boshlashimiz kerak yaratishni, wireframe'ni va masalan strukturaga birinchi ko'proq e'tibor berishimiz kerak. Keyingisi masalan soddaroq qilib tayyorlashimiz kerak, ya'ni rasmlar, ranglarni qo'shmasdan iloji boricha tayyorlashimiz kerak edi. Demak, izchillik, ya'ni agar sahifamizdagi elementlar ko'p bo'lsa yoki masalan sahifalar soni ko'p bo'lsa, ular bir-biriga demak to'g'ri keladigan stillarni bir xil qilishimiz kerak edi. Masalan, shapkamizning menyusini misolida ko'rgandik, menyusi va futeri misolida aytib o'tgandim. Demak, moslashuvchanlik bu yerda endi mobil versiya, kompyuter versiyalar hammasi bo'lishi kerak deb aytib o'tilgandi. Va oxirida test qilinishi kerakligi haqida gap bo'lib o'tgandi, demak. Va misollarni ko'rib o'tgandik, qanday yaratsa bo'ladi. Bu yerda demak, chap tomonimizda UX qismi, UX qismida wireframe tayyorlangani va o'ng tomonimizda o'shanga masalan ranglar va logotip, rasmlar qo'shib UI qismi tayyor holga keltirilgan saytlarni misolida ko'rgandik. Bu yerda masalan shunday misollar bor edi. Bugun davom ettiramiz mavzumizni. Hozir. Hop. Bugungi mavzumiz birinchi чтение yaptı. Alın ekranına o'tamiz. Hop, dizayn tamoyillari, kompozitsion muvozanat, simmetriya va asimetriyani ko'rib o'tamiz. Bu yerda misol John Pollock rasmida misol keltirilgan ana shu kompozitsiya, shu muvozanatni ko'rib o'tamiz. Qanday bo'lishi kerak? Endi birinchi bu yerda bilib olishimiz kerak, o'zi kompozitsiya so'zi nima, o'zi nimani bildiradi degan. Bu kompozitsiya bu vizual elementlarni ma'lum tartib va nizom asosida joylashtirish san'ati bo'lib, uning asosiy maqsadi uyg'unlik, muvozanat va estetik ta'sirni ta'minlash ekan. Demak, bizga uyg'unlik, ya'ni bir-biriga to'g'ri keladigan, masalan, ana bu yerda to'rtburchakmi? Masalan, bu yerda ham to'rtburchak yoki qolganlari ham to'rtburchak. Ya'ni bittasi to'rtburchak, bittasi uchburchak, bittasi yulduzchasimon bo'lib ketishi kerak emas. Demak, uyg'unlik bo'lishi kerak, stillar bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni, masalan, o'xshash elementlarimiz o'tgan nimada ko'rib o'tgandik, bir-biriga stillari bir xil bo'lishi kerak, o'xshash bo'lsa deb o'tgandik. Demak, muvozanatni bugun ko'rib o'tamiz va estetik ta'sir ham bo'lib o'tadi. Demak, kompozitsiya, yana takrorlayman, vizual elementlarni tartib va nizom asosida, ya'ni qoidalar asosida joylashtirish yoki tartib. Hozir tartib nimalarimiz bor, qoidalarimiz bor. Shu tartibli qoidalar bo'yicha joylashtirish haqida san'ati bo'lib, asosiy maqsadimiz uyg'unlik, muvozanat va estetik ta'sirni ta'minlash ekan. Davom etamiz. Demak, endi muvozanatni birinchi sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Muvozanatli kompozitsiyaga, masalan, bu yerda chap tomonda misol ko'rsatib o'tilgan.
Demak, muvozanatli kompozitsiya to'g'ri ko'rinadi. Ya'ni to'g'ri deganimizda to'g'ridan to'g'ri. Masalan, xatoliklar yo'q deb ham deb aytsak bo'ladi. Ya'ni xatosiz, masalan, ko'proq miyani qo'shimcha og'riqlar, nimalar paydo bo'lmaydi bu yerda desak ham bo'ladi. Demak, barqaror va estetik jihatdan jozibali tuyullar ekan, demak. Barqaror, ya'ni elementlar bitta tomonga qarab, masalan, bitta elementimiz chap tomonga, bitta tomon elementimiz o'ng tomonga tortib ketmaydi, deyapti. Barqaror va estetik jihatdan jozibali ham tuyular ekan. Uning ayrim elementlari diqqat markaziga aylansa ham, hech biri boshqalarini butunlay yo'q qiladigan darajada e'tiborni tortmaydi. Demak, e'tiborni tortish uchun birinchi asosiy elementimiz bo'ladi. Har doim har bir kompozitsiyada bo'lishi kerak. Demak, lekin o'sha, masalan, bu yerda filning rasmi bor, o'sha elementimiz, masalan, e'tiborni tortsa ham hech biri boshqalarni butunlay yo'q qiladigan darajada e'tiborni tortmaydi. Ya'ni, faqat shu filni ko'rib, qolganlariga e'tiborsiz qolib ketmayapmiz. Mana bu misolda ko'rishimiz mumkin. Filni ko'rib, masalan, keyin уже mana bu yerdagi elementlar o'sha informatsiyalarga qarab o'qib ketilyapti. Bir-birini yopib qo'ymayapti degan misolda ko'rsatilmoqda. Mhm. Barcha elementlar bir-biri bilan uyg'unlashib, o'zaro ravon bog'lanib, yaxlit butunlikni hosil qiladi. Bu yerda bir-biri bilan bog'liqlikni yaratish uchun ko'rib o'tgandik, tekslash masalan bor, takrorlanish prinsipi bor, ularni ko'rib o'tgandik. Demak, tekslash bitta tomondan, masalan, ko'rinmas chiziq bilan ana bu yerda tekslangan. Xo'sh, takrorlanishda ranglar, qalinlik, shriftlar takrorlangan. Xuddi shulardan foydalanilgan. Masalan, mana bu chap tomondagi misolimizni ko'rib o'tsak bo'lar ekan. Demak, ana buni muvozanatli desak ham bo'ladi. Endi nomutanosib deb, masalan, qaysisini ko'rsak bo'ladi? Ana bu yerda o'ng tomonda misol ko'rsatilgan. Endi g'ayritabiiylik deymiz, noodatiylik yoki deyishimiz mumkin stress, напряжение deymiz, o'shanga o'xshagan yuzaga keltiradi. Ya'ni dizayn garmonik bo'lmaganda uning ayrim elementlari butunlikdan ustun keladi va natijada kompozitsiya uning qismlarining yig'indisidan ham kichikroq bo'lib ko'rinadi. Demak, ho'p, masalan, nomutanosib masalan bo'lganda qanday bo'ladi? Masalan, bu yerda elementlarimiz bor, bu yerda mushukning rasmi bor ekan, bu yerda esa qaysidir matnimiz bor. Matnimiz juda katta, masalan, joyni ham ko'proq egallagani uchun, masalan, bu yerda ozgina nima deydi, xatolik bordek miyada tuyulishni boshlaydi. Bu yerda yechimlar qidirishni boshlaydi. Masalan, nimaga bunday, masalan, degan yechimlar qilish mumkin. Shu miyada nima deydi, stressga o'xshagan nimamizni paydo qiladi. O'shandan, demak, tenglik topishimiz kerak bo'ladi. O'sha uchun iloji boricha nimani mutanosib qilib tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, ba'zan bunday disgarmoniya ma'no kasb etishi mumkin, ammo ko'pincha muvozanat, tartib va ritm eng yaxshi yechim bo'ladi. Endi bo'ladi shunaqa vaziyatlarki, nimasiz ham, masalan, muvozanatsiz qilib ham tayyorlasa bo'ladi. Masalan, e'tibor tortiladigan, lekin iloji boricha muvozanat, tartib va ritmga ko'proq e'tibor berishimiz kerak ekan. Endi ana bu yerda nimani ham ko'rib o'taylik. Demak, kompozitsiya uning qismlarining yig'indisidan ham kichikroq bo'ladi, deyapti. Bu nima degani? Endi Aristotelning bir gapi bor, masalan, butunlik uning qismlarining yig'indisidan kattaroqdir. Ya'ni butun qism desak bo'ladi, uning yig'indilaridan kattaroq deb aytsak bo'ladi. Buni qanday tushunsa bo'ladi? Ruscha nima qilsak, целое больше, чем сумма его частей deyishimiz mumkin. Bu demak, hozir butun qism
Demak, uning bo'laklaridan kattaroq deb aytyapti. Tak, masalan, ana bu yerda misolda o'zida ko'rishimiz mumkin. Masalan, butunlik so'zi. Masalan, har birini bo'lib olishimiz mumkin. Ana butunlik so'zi, ana bu harflardan iborat. Ana shu harflarni o'zi hech qanday ma'noga ega emas. Masalan, butun, masalan, qaysilarnidir bir-biriga ulab qanaqadir so'z berishimiz mumkin. Lekin ularni, masalan, birga birlashtirganda, demak, ular, masalan, o'sha belgilardan ko'ra ko'proq ma'no beradi, masalan. Alohida nima qilganimizda boshqacha ma'no beradi, masalan. Oddiy harflarni bildiradi. Bularni hammasini birlashtirganimizda уже umumiysi kattaroq paydo bo'lyapti. Ya'ni endi yana misol qilib aytishimiz mumkin. Masalan, butunlikni tashkil etuvchi predmetlar yig'indisi yangi sifat kasb etadi. Bu sifat uning tarkibiga kiruvchi alohida predmetlarda mavjud emas. Demak, bunday yig'indidagi elementlar o'rtasidagi bog'liqlik qonuniyatga ega bo'lib, har bir qismning undagi o'rnini belgilaydi. Butunlik o'z qismlariga yangi xususiyatlar baxsh etar ekan. Masalan, misolda olaylik, dizayn misolida olamiz. Masalan, mana bu alohida elementlarimiz, alohida qilgan vaqtimiz, masalan, yetarlicha, masalan, nima bermaydi. Informatsiya bermaydi yoki masalan qaysidir informatsiyani berishi mumkin. Lekin bularni hammasini birga birlashtirganimizda уже ko'ryapmiz, masalan, tabiatni himoya qilish haqidagi, masalan, posterga masalan munosib ma'nosini beryapti, masalan. Shunday. Demak, yig'ganda, demak, kichikroq bo'lib qolmasligi kerak. Mana bu muvozanatli bo'lganda bizda, demak, elementlar yig'indisi, har bir elementlar yig'indisi hamma elementlarimizni yig'ganda уже butun qismi kattaroq ma'noga ega bo'ladi. Agar lekin bizga muvozanatni ushlab turib bilmasak, уже bizda nima deydi? Elementlar ma'nosini yig'indisi kichikroq bo'lib qolishi mumkin yoki o'ziga teng bo'lishi mumkin. Bunda bizga maqsadimizdan nima deydi? Yetisha olmasligimiz mumkin. Shu masalan, har bir qilayotgan ishimizda o'sha tayyorlayotgan poster, dizayn yoki saytimizda maqsad bo'ladi. O'sha maqsaddan tashqari bo'lib qolishi mumkin. O'shanga e'tibor berar ekanmiz. Demak, muvozanat haqida yana misol. O'zi qanday bo'ladi muvozanat deb endi fizik tomondan bir qarasak, masalan, fizik nuqtai nazardan muvozanat nima ekanini tushunish qiyin emas. Uni doim his qilamiz. Demak, agar nimadir muvozanatsiz bo'lsa, u beqaror bo'lar ekan. Quyidagi rasm muvozanatni tasvirlaydi. Ya'ni ikki teng vaznli kishi tayanch nuqtasidan bir xil masofada joylashgan bo'lib, ular arg'imchoqni muvozanatda ushlab turishibdi. Xuddi shunday biz ham dizaynda yaratishimiz mumkin. Muvozanatni qanday qilib tayyorlasak bo'ladi? Masalan, frame olaylik. Frame ishida masalan bizga bunday ikkita to'rtburchagimiz bor, joylashtirilgan deylik. Bu yerda kelinglar, yana bitta qilamiz. Bu bizga muvozanatli dizaynga kiradi. Demak, chap tomondagisi, masalan, o'ng tomondagisi bilan почти bir xil va chapga ham, o'ngga ham, masalan, og'ib ketmayapti. Agar mana bu yerda, masalan, bunday qilib joylashtirsak yoki kelinglar, bunday qilamiz. Bunday bo'lib qolsa, bunimiz ko'proq qilamiz. Masalan, bu bizda muvozanatsiz, demak, dizaynga misoliga kiradi. Ya'ni bizga asosiy elementlar ham bu yerda joylashgan, ko'proq o'ziga e'tiborni tortyapti va bu elementlar, masalan, yetarlicha e'tiborni tortmayapti. Demak, buni vazni e'tibor qanchalik ko'p tortishiga qarab, vazn ham shunchalik ko'p bo'ladi desak bo'ladi. Demak, bu yerda o'ng tomonda vazn ko'pligi sababli, e'tiborni ko'proq tortgani sababli, demak, muvozanat o'ng tomonga qarab
bosilib ketyapti bizda. Demak, muvozanatsizlikka kelyapti. Agar ana bu yerda masalan shuni to'g'irlashimiz mumkin. Ozgina ana bu yerda masalan nima qilib уже muvozanatga keltirishimiz mumkin masalan. Misol sifatida ko'rishimiz mumkin. Xo'p. Demak, yana bir misol. Demak, agar bir kishi ancha og'irroq bo'lsa, muvozanat yo'qolar ekan. Bu yerda muvozanatsizlik. Bu rasmni to'g'ri ko'rinadi bizga. Birinchi ko'rganimizda masalan noto'g'ri ko'rinishi mumkin. Chunki bizda chap tomondagi figura o'ng tomondagi figuraning muvozanatini saqlash uchun juda kichik ekanini bilamiz. Va masalan bu yetarlicha muvozanatga ega emas. Bu bizga demak rasm noto'g'ri tuyuladi. Kimdir masalan уже o'ylab topishi mumkinki bu yaqin, bu uzoqroq deb va shunga o'xshagan. Уже miyamiz nima deydi? Noto'g'ri rasmni ko'rgandan keyin o'ylab topishni boshlaydi. Masalan, qanday bu, nimaga bunday ishlayapti, nimaga bunday ketyapti degan masalan yechimlarni qidirishni boshlaydi. Agar muvozanatli bo'lsa, masalan, ana bu misolimizdagidek miyaga ana shunday masalan muammolar paydo bo'lmaydi. Masalan, o'ylab topish shart bo'lmaydi. Уже muvozanat bor. Ya'ni уже bizga bir nimalar o'ylab topish shart emas. Xo'p. Endi masalan o'shani qanday qilib masalan muvozanatga keltirsak bo'ladi. Xo'p. Markazga sursak, tasvir ishonchliroq ko'rinar ekan. Bizga ishonchliroq ko'rinishi uchun demak, katta elementimizni markazga yaqinlashtiramiz. Xuddi shunday biz ham bilan mana bu yerda hozir nima qilgandik? Buni masalan yaqinroq joylashtirsak, masalan muvozanatga yetib kelishimiz mumkin bo'ladi. Shunday qilib masalan bu yerda ham endi ancha nima bo'lgan? Yaqinroq ketishimiz kerak ekan. Bundayroq qilib qo'ysak, muvozanatga yetishimiz mumkin. Ya'ni ko'p e'tibor tortadigan qismimiz va masalan ikkinchi, uchinchi darajali elementlarimiz bor. Bu endi har xil nima bo'lishi mumkin. Masalan, men hozir to'rtburchak qilib qo'ydim. Bu prosta masalan har doim to'rtburchak degani emas. Bu masalan matn bo'lishi mumkin, ichida rasm bo'lishi mumkin, sarlavha bo'lishi mumkin. Ana masalan har xil knopkalar bo'lishi mumkin. Har xil elementlarimiz shu dizaynda qo'shib qo'yadigan har xil elementlarimiz bu yerga kiradi. Bu faqat to'rtburchak ekan, to'rtburchaklarni muvozanatga qo'yishimiz kerak degani emas. Biz ana shu wireframe'larni tayyorlagandik masalan, mana bu yerda. Xuddi shularni ham xuddi shunday muvozanatga joylashtirishimiz kerak. Mana bu yerda masalan muvozanat saqlangan. Misolda ko'rsak, ana bu yerda muvozanat saqlangan, lekin ana bu yerda o'ng qismida уже ozgina to'g'irlasak bo'ladi. Chunki ana bu yerda masalan matn bor, bu yerda rasm ozgina masalan muvozanatsizlikka keltirmoqda. Buni masalan o'rtaroqqa joylashtirsak, masalan muvozanatni to'g'irlashimiz mumkin. Xo'p, mana bu yerda ham masalan elementlarimizga ana bu yoqqa e'tiborroq masalan qilishimiz kerak. E'tiborni ko'proq tortadigan qilib joylashtirishimiz kerak yoki muvozanat yo'qolib qolishi mumkin. Bu yerda ikkita rasmimiz tufayli ularga e'tibor beramiz. Davom etamiz demak. Xo'p, muvozanatni yana bir ko'ramiz. Mana misollarda ana bu muvozanat saqlangan, muvozanat saqlanmagan. Masalan, bu yerda elementimiz og'irroq ko'rinyapti. Shu tufayli xuddi keyingi nimada bu tushib ketadigandek ko'rinishi mumkin. Harakat endi nimasini ko'rsak, harakat ham xuddi shunday tayyorlashimiz mumkin. Masalan, xo'p, pastdan tepaga ana bunday masalan qiyalik qilib chizsak, masalan, qiyalikda qaysidir burchakda bo'lsa, bizga harakatni keltiradi. Ana masalan pastga yoki tepaga dumalab ketayotgandek miyamizga tasavvur uyg'onadi. Agar lekin bizga standart masalan tekis masalan bunga o'xshagan tekis obyektlar ustida tursa, masalan, bu уже statikaga kiradi. Statika nima edi? Biladiganlar bormi?
Statik joylashuvga, demak, kirar ekan. Super. Xo'p, dizayndagi kompozitsion muvozanat shu tamoyillarga asoslangan. Bizning tamoyillarimiz ana bular edi. Demak, fizik massa vizual massa bilan almashtirildi. Demak, bizda, demak, fizik massamiz, demak, vizual massa bilan almashtirilar ekan. Xuddi shuni tushunsak bo'ladi. Fizik massa deb tushunsak bo'ladi. Vizual massalarimiz. Masalan, ana bu yerda vizual massamiz kichikroq, bu yerda vizual massa kattaroq ekan. Ta'sir qiluvchi tortish kuchining yo'nalishi esa vizual yo'nalish bilan o'rin almashadi. Demak, ana bu yerda vizual yo'nalish, masalan, pastga tortib ketayotgandek, masalan, diagonaliga vizual yo'nalish bo'lyapti. Ana bu yerda demak, pastga qarab vizual yo'nalish turibdi, statik turibdi. Demak, yo'nalishimiz bu yerda esa, masalan, dinamik desak ham bo'ladi, harakatda yaratilgan. Demak, yana bu fizik massa yoki massa bilan vizual massa bilan, demak, vizual yo'nalish terminlarini ko'rib o'taylik sizlar bilan. Demak, vizual massa bu vizual elementning qabul qilinadigan massasi, ya'ni sahifadagi ushbu elementning diqqatni qanchalik jalb qilishi darajasi. Demak, qaysi element ko'proq e'tiborni jalb qiladi, o'shanga qarab, masalan, massasi aniqlanadi. Fizik massada oson edi. Masalan, taroziga qo'yamiz, necha kiloligini masalan ko'rib olaveramiz. Vizual massa esa qanchalik e'tibor tortadi. Endi buni уже hisoblash ozgina qiyinroq bo'ladi. Уже bu opit bilan o'rganiladi. Demak, masalan, ana bu yerda rasmimiz bor. Birinchi, masalan, ana shu slaydimizni ko'rgan vaqtimiz ko'proq nimaga e'tibor beramiz? Rasmga ko'proq e'tibor beramiz. Rasmdagi elementlar, qanchadir vaqtdan keyin matnga va keyin masalan qo'shimcha elementlarga e'tibor berishimiz mumkin. Demak, birinchi e'tibor tortadigan elementimiz rasm bo'lgani sababli ko'proq, masalan, demak, vizual massaga ega deyishimiz mumkin. Diqqatni ko'proq jalb qilyapti. Xo'p, va ikkinchi уже massamizdagi ikkinchi o'rinda, demak, vizual massamizda matn turibdi. Matn va keyingi elementlar, masalan, eng oxirgisi bizaga bo'ladi sahifa soni, birinchi slayd. Bu bizaga eng massasi yengil bo'lgan element bo'lar ekan. Demak, vizual yo'nalish qilayotgan yo'nalishi bo'lib, agar vizual obyektga ta'sir qiluvchi jismoniy kuchlar uni harakatlantira olganda, u shu yo'nalishda harakatlanadiganidek tuyuladi. Masalan, jismoniy kuchlar uni harakatlantira olganda, masalan, bu yerda o'sha yo'nalishda harakatlangandek tuyuladi. Miyamiz xuddi nima deymiz? O'sha nimalarni o'rgangan desak ham bo'ladi. Hammasini, demak, hayotiy qilib, masalan, nimaga olishga miya harakatlangan. Psixologik bizda bor vizual elementlarni, masalan, grafik elementlarni o'sha hayotga bog'lashga o'rgangan. O'shanda kelib chiqadiki, bizga masalan mana bunday vaziyat kelib chiqadi. Masalan, mana bu yerda ko'proq element turibdimi? Chap tomonimizda, o'sha chap tomoni masalan ana bu yerda bosilib ketadigandek masalan tasavvur uyg'onadi. Keyin masalan qushlar harakatlantira olganda yo'g'ini miyamizni o'zi tasavvur qilib oladi desak ham bo'ladi. Avtomatik tarzda. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, masalan, stabil turadi bu yerda, masalan, tushgan vaqti, masalan, element masalan pastga qarab tushgan vaqt bunday masalan stabil qoladi degan miya masalan o'ylab nima qilishi mumkin. Demak, ana bu yerda ham stabil bo'lyapti, masalan, turibdi deb aytadi. Chapda o'ngdagi elementlarimiz bir-biri bilan demak yetarlicha massaga ega. Va ana bu masalan вообще harakatsiz masalan turibdi, masalan, shunday masalan bo'lishi ham mumkin. Bu bizga masalan ana bu yerda miyamiz o'ylashi mumkin, masalan, ana bu kuchlar harakatlari, bosim, masalan, gravitatsiya harakatlanmasi
O'sha elementlarni harakatlantirganda ana bunday ko'rinishda bo'lar edi yoki ana bular ana bunday ko'rinishga bo'lar edi deyish mumkin. Ana bu ko'rinishda esa oxirgi ko'rinishimizda demak statik turibdi. Bizaga hech qanday o'ylov masalan nimasi miyaga muammo bo'lmaydi masalan tasavvur qilishda yoki masalan stress vaziyatlar paydo bo'lmaydi desak bo'ladi. Endi kelinglar, nega bu muvozanat muhimligi haqida gaplashib o'tsak. Xo'sh, vizual muvozanat, jismoniy muvozanat kabi muhimdir. Nomutanosiblik, kompozitsiya tomoshabinda noqulaylik hissini uyg'otadi. Ikkinchi illyustratsiyadagi arg'imchoqqa e'tibor bering. U to'g'ri tuyuladi. Chunki biz arg'imchoq yerga tegishi kerakligini bilamiz. Demak, mana bu yerda noto'g'ri tek tuyuladi. Bu yerda demak hammasi to'g'ri. Bizga miyaga hech qanday buni informatsiyani olishga muammo bo'lmaydi. Lekin ana bu yerda illyustratsiyamizda уже ozgina muammolar paydo bo'ladi. Noto'g'ri tuyular ekan bizga bu dizayn. Demak, bir, hmm, Xo'p, marketing tomonidan olsak, bu qanchalik qiziqish ko'rsatishini ko'rgandik. Masalan, ana bu yerda chap tomonda masalan uylar, binolar bo'lsa, o'ng tomonda matan. Qaysi qanchalik ko'p e'tiborni jalb qiladi. Bizga birinchi boshda vizual demak e'tiborni tortadigan uylar bo'ladi. Va o'shandan keyingi uch bizga sarlavha ketma-ket keyin ketaveradi. Masalan, bunisi va keyingi bunday bo'ladi. Xo'p, har bir qism masalan bu yerda e'tiborni jalb qilish kerak. Masalan, mana bu yerda yozyapmizmi? Mana shu informatsiyani yetkazib berishimiz kerak. O'sha uchun bizga demak nima bo'lishi muvozanat kerak bo'ladi. Ya'ni muvozanatsiz bo'lsa, masalan, ana bu yerda ko'ramiz, ana bu yerlarni o'qib, masalan, ana bu qismi muvozanatsiz bo'lganda o'qimay ketilishi mumkin. O'shanga ko'proq demak muvozanatga e'tibor berishimiz kerak ekan. Tomoshabin diqqatini ushlab turar ham ekan muvozanat. Demak, bu vizual muvozanat bo'lmasa, tashrif buyuruvchi ba'zi dizayn elementlarini sezmasligi mumkin ham ekan. Ko'proq vizual qiziqish uyg'otadigan joylarga e'tibor qaratadi va natijada muhim ma'lumotlar e'tibordan chetda qolishi mumkin. Agar foydalanuvchilarga barcha kerakli ma'lumotlar yetkazilishini istasangiz, muvozanatli dizayn yaratishni unutmang. Masalan, ana bu yerda ko'proq bunga e'tibor berib qo'yib, masalan, ana bu yerdagi masalan logotip yoki bir nimalar masalan yoddan chiqib qolishi mumkin. Shu muvozanatga ko'proq e'tibor beramiz. Masalan, bu yoqqa tortib ketyapti va bu yoqdagi masalan informatsiya qolib ketishi mumkin degan. Xo'sh, muvozanatni saqlash turlari aytilgan. Demak, 4 turdagi muvozanat bor bizda. Bu simmetriya va asimetriya. Ulgurmay ekanimiz. Keyingi darsda demak davom ettiramiz. Demak, umumiy misollarda ko'rib o'taylik. Demak, simmetrik ko'rinishimiz masalan chap va o'ng tomon bir xil. Bu yerda ana bunday masalan ko'rinishga ega. Masalan, ana bu yerda simmetrik o'rtada tekislangan. Masalan, bu yerda bitta element, bu yerda xuddi shunday simmetrik joylashgan. Masalan, elementlarimiz joylashib ko'pincha shunday bo'ladi. Asimetriya masalan muvozanat bir xil qolib, lekin elementlarimiz har xil bo'lishi mumkin. Masalan, bu yerda aylanib, bu yerda ikkita to'rtburchak bo'lishi mumkin. Bu simmetrik emas, simmetrik bunday ko'rinishda bo'lardi. Lekin shu bilan ham masalan muvozanatga erishishimiz mumkin. Ya'ni e'tibor tortish nimasi, nima desak bo'ladi? Muvozanat
vizual muvozanat bir xil bo'lsa, muvozanatga yetishimiz mumkin ekan. Evet. Bu nima uchun kerakligi, bunaqa keyingi nimaga o'tamiz. Radial muvozanat demak, bu asosiy sentrda asosiy e'tibor jalb qiladigan elementimiz bo'ladi va o'sha bo'yicha masalan elementlarni joylashtirib chiqar ekanmiz va mozaik muvozanat bu barcha elementlar aa, nazorat ostida tartibsizga o'xshaydi, lekin hammasi masalan hisobga olinib, masalan, muvozanat, umumiy muvozanat saqlangan. Masalan, bundan bu yerda xuddi shunday ko'rsatilgan. Mana bu yerda demak, Jekson Pollockning demak, rasmlarini solida ko'rishimiz ham mumkin. Muvozanat saqlangan. Bu yerda ranglarning kattaligi, o'shalardan foydalanib, masalan, muvozanatli qanaqadir rasm tayyorlangan ekan. Bu yerda bitta misolda ko'rib o'tishingiz mumkin. Bu misol. Xuddi ana shunday misolimizda ham ko'rsatib o'tilgan. Ho'p, amaliyotga o'tsak bo'ladimi? Hammaga tushunarlimi bugungi mavzumiz? Savollar bormi mavzu bo'yicha? Tushunarli ustoz, amaliyotni boshlayvering. Ho'p, unda amaliyotga o'tamiz. Hozir ssilkani tashlayman gruppaga, o'shanga kirishlaringiz kerak bo'ladi. Ho'p, yakunlaymiz. Xo'p, tushunarli. Ho'p, ovozim boryaptimi? Ho'p, ovozim boryaptimi talabalar? Ya, o'sha. Yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, darsimizni boshlab yuboramiz. Zapis ketmoqda. Mhm. Ho'p. Figmada endi birlikda misollar qilib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun har xil frame'lar ochishimiz kerak bo'ladi. Ho'p. Farqi yo'q, kvadrat frame'dan foydalanaman. Frame'ni olish uchun F tugmasini yoki ana bu yerga bosib, tugmaga bosib, bu yerda social mediaga kirib, Instagram post degan yozuvga bosishimiz kerak bo'ladi. Unda o'shanda bizga frame yaratib beradi. Endi shuning ichida demak to'rt burchaklar, aylanma ana bu shakllarimizdan foydalanib, demak muvozanatga ega nimalar, dizaynlar yaratishimiz kerak bo'ladi. Faqat qora, oq va kulrangdan foydalanamiz. Kulrang turlaridan foydalanamiz. Bu masalan misollar ko'rsatib o'tilgan. Xuddi shunday tayyorlashlaringiz kerak bo'ladi sizlar ham. Masalan, oddiygina qilib tayyorlaymiz. O'sha birinchi boshda ko'rsatgan misolim. Masalan, ana bunday bo'lishi mumkin. Va masalan, qiziqroq bo'lishi uchun masalan, hozir aylana qo'shib qo'yishimiz mumkin. Strokni o'chirib, fillni o'chirib, strokni qo'shib, fillni o'chiramiz va masalan, yerga ko'proq, kattaroq qo'yib, masalan, mana bunday qilib qiziqarliroq
kompozitsiya yaratsak, bular ekan inside emas, outside. Bunda masalan qiziqroq bir kompozitsiyaga erishishimiz mumkin. Shunday masalan, bizaga simetrik bo'ldi bu bir tomondan, ikkinchi tomondan muvozanatga ega bo'ldi. Masalan, ta'sir ta'sir o'tganda masalan bularning vazni bir xil. Masalan, mana bu qismi bilan chap qismi va o'ng qismini vazni bir xil. Xuddi shunaqa elementlar yaratishingiz kerak bo'ladi. Masalan, yana bitta nima qilib ko'raylik. Ö, Bularni o'chiramiz. Masalan, kattaroq va masalan kichikroq qo'yishimiz mumkin. Yana buni vaznini ko'proq qilamiz. Masalan, e'tiborni ko'proq jalb qiladigan qilib, masalan, vaznni oshirishimiz mumkin. Bayroq masalan bizda demak yetarlicha nimaga ega, masalan, kompozitsiya tayyorlayapmiz. Xuddi shunday masalan aylanmalardan ham foydalansangiz bo'ladi. O'zlari xohlaganday qilib. Bu demak dizaynda muvozanatni qanday tayyorlasa bo'ladi, o'shani ko'rishimiz kerak. Endi xuddi o'shani masalan keyingi misollarda уже veb saytimizda ko'rib o'tamiz. Masalan, ana bu yerda muvozanat saqlanganmi? Masalan, muvozanatni ko'proq saqlash uchun masalan ana buni kattaroq qilishimiz mumkin yoki e'tibor ko'proq jalb qiladigan qilishimiz mumkin. Ana bu masalan rasm yozuvlarimizga ko'proq masalan qo'shishimiz mumkin, e'tiborni jalb qiladiganroq ko'proq qilishimiz mumkin. Shunday ishlarni keyingi nimalarimizni ko'ramiz. Hozir endi o'sha muvozanatni saqlash ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchisi bo'ladi simmetriya. Simmetriyada ikkita hech bo'lmasa misol qilishlari kerak. Masalan, chap tomon o'ng tomon bilan bir xil. Masalan, ana bunday misollarni tayyorlab chiqishlaringiz mumkin. Va asimetriya ikkita bo'lishi kerak. Mana bu ham simmetriyaga kiradi. O'tgancha bir aytib o'tay. Demak, asimetriyaga masalan ana bunday. Masalan, chap tomonda boshqa dunyo, o'ng tomonda boshqa dunyo bo'lishi kerak. Bir xil bo'lmasligi kerak. Chap tomon bilan bir o'ng tomon qaysidir masalan chiziq o'tkazilsa, o'shaning chap va o'ngi bir xil bo'lib qolmasligi kerak. O'shani asimetriya deymiz. Asimetrik elementlar ham yaratish kerak. Masalan, oddiygina nima bilan yaratishimiz mumkin? Sharlar yordamida. Bu bizga hozir simmetrik bo'lib qoldi. Mana shuni kichikroq qilib, masalan, shunga e'tiborni jalb qiladiganroq qilishsak, masalan, bu yerda уже asimetriya bo'lyapti. Shunday bemalol masalan kerakli elementlarni joylashtirib chiqishimiz mumkin. Mana bunda demak bizga kompozitsiyani tayyorlashni shunday ko'rib o'tishimiz kerak. Mana bunday qo'yishimiz mumkin. Simmetriya, ham asimetriya bu, ham masalan shuni ham muvozanatga ham ekan. Masalan, chap tomoni vazni e'tibor jalb qilish o'ng tomon bilan bir xil bo'lyapti. Butunlay bir xil bo'lmaydi, chunki biz aniq hisoblab bilmaymiz. Lekin shunday harakatni qilib ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, xuddi shunday elementlarni yaratib ko'rishlaringiz kerak bo'ladi. Har xil masalan elementlar bor, masalan pastda, balandda muvozanatga ega qilib tayyorlashlaringiz kerak bo'ladi. Va harakat masalan keyin harakatni aytib o'tilganda, harakatni qanday qilib masalan nima qilsa bo'ladi? Masalan, ana bu yerda statik bo'lsa, ana bu yerda уже harakat bo'lyapti. Ana bu yerda masalan harakat bo'lyapti. Ana bu yerda statik bo'lyapti. Harakat xuddi ana bu elementlar masalan pastga tushib ketayotganday harakat. Tasavvur uyg'onyapti bizda. Ana bu yerda statik masalan. Ana bu yerda o'zini harakat bor, chunki o'zini fizik elementlar bo'lganda ana bu elementimiz, tepadagi elementimiz ana bu pastga tushib ketardi.
Mana bu bunday bo'ladi. Bu ham harakatga kiradi. Demak, ikkita harakat va ikkita statik ham bo'lishi kerak. Demak, sakkizta element umumiy yaratishlari kerak bo'ladi. Shunga o'xshagan. Agar nima qilib bilmasalaringiz, top bilmasalaringiz, mana bu yerlardan ko'rib olsalaringiz ham bo'ladi. Misollar masalan, ko'rsatib o'tilgan. Xo'sh, va sifat tushunarlimi? Hammaga. Vazifa hammaga tushunarlimi? Demak, mana shunaqa to'rtburchaklardan sakkizta tayyorlab, simmetrik va muvozanatga ega qilib tayyorlashlaringiz kerak bo'ladi. Muvozanatga ega bo'lishi kerak. Sakkizta element. Hop. Rasmga olib, hop, nima qilib yuborsalaringiz ham bo'ladi demak. Ranglardan ishlatmaymiz, faqat kulrangdan, tonlardan ishlatamiz masalan. To'qroq yoki ochiqroq kulranglardan foydalansak bo'ladi. Oq va qora rangdan ishlatsak bo'ladi. Boshqa ranglardan ishlatmaymiz. Tushunarli, ha? Skrinshot qilib ham yuborishlaringiz mumkin. Savollar bo'lsa, demak, gruppaga yozinglar. Savollar bo'lmasa, darsimizni yakunlaymiz bugungi darsimizni. Keyingi darsda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar.